Assalomu alaykum. Meni ismim Sarvinoz. Yoshim 34 ta. Erga tegganman. Erim ko'p ichadi, ichib urardi. Uyimizda halovat yo'q edi. Oxiri erimdan ko'nglim qorib ketdi. Qaynotam va qaynonam bilan yashardik. Oxiri erim Rossiyaga ishlagani ketdi. Bolalarimni o'zim ishlab boqardim. Erim pul tashlamasdi. Erimni ukasi menga mehribon edi. O'ylanmagan bo'ydoq edi qaynukam. Erim bir marta ham telefon qilmasdi. Yaxshi o'tiribsanmi, bolamiz yaxshimi demasdi. Ko'nglim sovib ketgandi erimdan. Lekin erimni ukasi shunchalar shirin so'z edi. Ta'riflashga til ojiz, hamma ishlarimga qarashib ketaverardi. O'g'il bola bo'lsa ham. Oxiri erimni ukasini yoqtirib qoldim. U ham meni yaxshi ko'rib qolgandi. Yaqqol nigohlaridan bilib turardim. Kunlarni birida qaynukam "Kelinayi, zerikmayapsizmi?" deb namoq tashladi. O'zimga ham u gap yoqib ketdi. Chunki er ko'rmaganimga bir yil bo'lgandi. Axir erimdan darak yo'q edi. Qaynukam "Keling, kelinayi, siz bilan iliqlik kiramiz" deb nagli aytdi. Shokka tushdim. Biroz, "E, nima deganingiz bu, Dilshodbek?" deb aytdim. Lekin o'zimga yoqib ketgandi uni iliqligi. "Yo'q, kelinayi, sizni shunchaki yaxshi ko'rib qolganman, aytolmay yurgandim. Keling, yaqinlik qilamiz" deb taklif berdi. "U qanday bo'lakan?" dedim. "Ko'rasiz, juda yaxshi bo'ladi, sizga yoqadi" deb yana namoq tashladi. Kunlar o'tdi. Erim boshqasiga uylanib ketgani haqida eshitib qoldim. Qaynonam bilan qaynotam bir-biriga aytib o'tirgan joyda poylab eshitib oldim. Yig'lab yubordim. Axir menga xiyonat qildi deb sabr qildim. Oxiri bo'lmadi. Erimni ukasi bilan gaplashdim. Har kuni menga shashlik, somsalar olib kelardi. "Kelinoyi, sizga olib keldim, arqilab ketdingiz, nima, biror o'ylovingiz bormi?" dedi. "Yo'q, Dilshodbek, hammasi yaxshi" dedim. Lekin bildirmadim. Asli ich-ichimdan ezilib ketgandim. Erimni menga xiyonat qilgani uchun. Dilshodbek erimdan ko'p mehr berardi. Chunki qaynonamga o'xshagan edi. Erimni ukasi yaxshi bola edi. Qaynonam va qaynotam Jizzaxga zominga dam olgani ketishdi. 5 kunga uyda erimni ukasi bilan qoldik. Katta hovlida. Hovlini sipiroqdandim, erimni ukasi orqamdan kelib quchoqladi. "Kelinoyi, menga bir kunlik vaqtingizni baxsh eding. Sizni bedoringizga to'y bo'lay. Chunki sizni yoqtirib qolganman" deb bo'ynimdan o'pdi. Men shokda edim, lekin o'zimga ham juda yoqib ketdi. Chunki bir yil erkak ko'rmadim. O'zimga ham yoqib qoldi. Erimni ukasi quchoqlab olib, umuman qo'yib yubormadi. Hasan Husanchalarimdan eza boshladi. Oh, oh deya maza qilardim. O'zim ham yoqishib ketdim. Quchoqlab olib xonaga olib kirib ketdi. Спальный ga yotqizdi. "Ey, nima qilyapsiz, Dilshodbek?" degandim. "Hozir ko'rasiz, kelinoyi" deb ustidagi kiyimlarini yechdi. Bitta tursiyda qoldi. Menga yopishib ketdi. O'zim ham qarshilik qilmadim. Juda xohlab turgandim. Rosa ustimga chiqib, Hasan Husanchalarimni eza boshladi. Oh, oh deya maza qilardim. Sekin meni yechindirdi. Yechindim. Сразу pastga qarab tushib ketdi. Ikkita oyog'imni ochib pomidordan yala boshladi. Oh, mazza qildim. Lekin Dilshodbekni go'sht kaltagi qattiq turib ketdi. Sekin tiqa boshladi. 7-osmonga uchganimda tasavvur qildim. 2 soat tindirmay yotdik. Ichlarimga tashlab yubordi. Shunchalar mazza edi. Qaynukam ham rohatlandi. Ishni bajarib bo'lib yuvinib oldik. Kech tushdi. Ovqatlanib oldik, yana kelib yopishib ketdi. Erim bilan meni yotoqxonamga kirdik. Yana ijodni boshladik. Eri xotindek yotdik qaynukam bilan. Hech bunday maza qilmagandim. Erimdan ko'p Assalomu alaykum. Meni ismim Sarvinoz. Yoshim 34 ta. Erga tegganman. Erim ko'p ichadi, ichib urardi. Uyimizda halovat yo'q edi. Oxiri erimdan ko'nglim qorib ketdi. Qaynotam va qaynonam bilan yashardik. Oxiri erim Rossiyaga ishlagani ketdi. Bolalarimni o'zim ishlab boqardim. Erim pul tashlamasdi. Erimni ukasi menga mehribon edi. O'ylanmagan bo'ydoq edi qaynukam. Erim bir marta ham telefon qilmasdi. Yaxshi o'tiribsanmi, bolamiz yaxshimi demasdi. Ko'nglim sovib ketgandi erimdan. Lekin erimni ukasi shunchalar shirin so'z edi. Ta'riflashga til ojiz, hamma ishlarimga qarashib ketaverardi. O'g'il bola bo'lsa ham. Oxiri erimni ukasini yoqtirib qoldim. U ham meni yaxshi ko'rib qolgandi. Yaqqol nigohlaridan bilib turardim. Kunlarni birida qaynukam "Kelinayi, zerikmayapsizmi?" deb намёк tashladi. O'zimga ham u gap yoqib ketdi. Chunki er ko'rmaganimga bir yil bo'lgandi. Axir erimdan darak yo'q edi. Qaynukam "Keling, kelinayi, siz bilan iliqlik kiramiz" deb нагло aytdi. Shokka tushdim. Biroz, "E, nima deganingiz bu, Dilshodbek?" deb aytdim. Lekin o'zimga yoqib ketgandi uni iliqligi. "Yo'q, kelinayi, sizni shunchaki yaxshi ko'rib qolganman, aytolmay yurgandim. Keling, yaqinlik qilamiz" deb taklif berdi. "U qanday bo'lakan?" dedim. "Ko'rasiz, juda yaxshi bo'ladi, sizga yoqadi" deb yana намёк tashladi. Kunlar o'tdi. Erim boshqasiga uylanib ketgani haqida eshitib qoldim. Qaynonam bilan qaynotam bir-biriga aytib o'tirgan joyda poylab eshitib oldim. Yig'lab yubordim. Axir menga xiyonat qildi deb sabr qildim. Oxiri bo'lmadi. Erimni ukasi bilan gaplashdim. Har kuni menga shashlik, somsalar olib kelardi. "Kelinoyi, sizga olib keldim, arqlab ketdingiz, nima, biror o'ylovingiz bormi?" dedi. "Yo'q, Dilshodbek, hammasi yaxshi" dedim. Lekin bildirmadim. Asli ich-ichimdan ezilib ketgandim. Erimni menga xiyonat qilgani uchun. Dilshodbek erimdan ko'p mehr berardi. Chunki qaynonamga o'xshagan edi. Erimni ukasi yaxshi bola edi. Qaynonam va qaynotam Jizzaxga zominga dam olgani ketishdi. 5 kunga uyda erimni ukasi bilan qoldik. Katta hovlida. Hovlini sipiroqdandim, erimni ukasi orqamdan kelib quchoqladi. "Kelinoyi, menga bir kunlik vaqtingizni baxsh eding. Sizni bedoringizga to'y bo'lay. Chunki sizni yoqtirib qolganman" deb bo'ynimdan o'pdi. Men shokda edim, lekin o'zimga ham juda yoqib ketdi. Chunki bir yil erkak ko'rmadim. O'zimga ham yoqib qoldi. Erimni ukasi quchoqlab olib, umuman qo'yib yubormadi. Hasan Husanchalarimdan eza boshladi. Oh, oh deya maza qilardim. O'zim ham yoqishib ketdim. Quchoqlab olib xonaga olib kirib ketdi. Спальня ga yotqizdi. "E, nima qilyapsiz, Dilshodbek?" degandim. "Hozir ko'rasiz, kelinoyi" deb ustidagi kiyimlarini yechdi. Bitta tursiyda qoldi. Menga yopishib ketdi. O'zim ham qarshilik qilmadim. Juda xohlab turgandim. Rosa ustimga chiqib, Hasan Husanchalarimni eza boshladi. Oh, oh deya maza qilardim. Sekin meni yechindirdi. Yechindim. Сразу pastga qarab tushib ketdi. Ikkita oyog'imni ochib pomidordan yala boshladi. Oh, mazza qildim. Lekin Dilshodbekni go'sht kaltagi qattiq turib ketdi. Sekin tiqa boshladi. Yettinchi osmonga uchganimda tasavvur qildim. 2 soat tindirmay yotdik. Ichlarimga tashlab yubordi. Shunchalar mazza edi. Qaynukam ham rohatlandi. Ishni bajarib bo'lib yuvinib oldik. Kech tushdi. Ovqatlanib oldik, yana kelib yopishib ketdi. Erim bilan meni yotoqxonamga kirdik. Yana ijodni boshladik. Eri xotindek yotdik qaynukam bilan. Hech bunday maza qilmagandim. Erimdan ko'p